voh ki yana ayol xo'rlanmoqda. Jamiyatdan butunlay badarg'a qilinmoqda. Ko'rib turganingiz bu ayol Jizzaxning Baxmalidan, alamli qishlog'idan, fidokor mahallalar yig'inida turibdi. Ko'rib turganingiz Hoji ota Jamol Jumanov, Sayyoraning qaynotasi. Biz maktabga bordik. Ko'rib turganingiz ona va bola. Bolani qo'shtirnoq ichida o'qib qo'yishdi. Biz seriallar ko'ramiz. Ammo hayotimizda undan 5 battar voqea hodisalar ro'y bermoqda. Sayyora 15 yillik O'ktam Jumanov bilan qurgan turmushini qaynotasining tuhmati tufayli boy berdi. Unga aliment to'lattirmoqda. 5 million. Na uyi bor, na joyi bor, na bolalar yonida. Qandir yo'lsiz so'qmoqlar qildi sarson. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Zarfullamisiz? Ha, men. Advokatsiz? Ha. Bir ish bo'yicha sizga ozgina savollarim bor edi. Jizzax viloyatining Baxmal tumanidan, Alamli qishlog'idan Jumanova Sayyora va Jumanovlar o'rtasida nima advokatlik qilgan ekansiz? Shu, ha. Shu bo'yicha familiyangiz nima edi sizni? Norjigit. Norjigit? Ha. Norjigit Zarfulla. Ha, shunday. Ha. Bular Gulzamon Akbar ismi. Kimdan bo'ladi? Gulzamon Akbar ismi. Bu qiz Samarqandda yashayapti. Bu qiz bolalaridan uzoqda. Ishlayapti, shunda to'g'ri. Shulardan xabaringiz bormi sizda? Bor, nega? Bu qarangda, bu ishini viloyat sudida ko'ryapsiz, ishini kassatsiya sudida. Qaysi sud? Bizda viloyat sudida ko'rilyapti. Davom etyapti. Ha, davom etyapti. Hozir vasiylik va homiylikka bergan. Bu bilan gaplashgan, endi yashash sharoitini o'rganib, boyagi bolalarni olib berish sudlarga ularda zararga chiqargan, bolalarni unda qoldirib yuborgan yerida. Aha. Ana shuni biz ODR deptagi shikoyatni viloyat sudiga berganmiz. Viloyat sudi buni vasiylik va homiliyatga o'rganishga jo'natgan. Hozir o'shalar o'rganib bir xulosa berish kerak. Ha, viloyat. Shu xulosa, ha, viloyat xulosa beradi. Agar shu boyaqlar o'zi ham borib aytdimi sizga kirdim ularni oldiga deb? Ha, kirdim deyapti. Ya'ni endi bu ha, yashash sharoiti, uy sharoitini o'rganamiz degan. Shularni kim xulosa bersa, keyin iloji bo'lsa kamida bir ikkita bolasini olib berishimiz kerak-da. Shunday bo'lyapti. Qarang, bu qizga ayblovlar nimadan iborat? Bu qaltis ayblovlar. Ayblov endi qarang, buni xiyonat qilganlikda ayblanyapti bir qo'shnisini, og'aynisi bilan hali shu kuyov. Siz ko'zingiz yetmaydi. Shu qizni shunday ishlatganiga. Endi biz bunday degan ishonmaymiz, uni ishonchi bilan uni bolalarini ham hammasini shunday yo'lga burib yuborganda. Hozir lekin u ko'rdingizku, o'sha hayvon gaplashgan bo'lsangiz shunaqa ayolga o'xshaydimi? Yo'q, yo'q, gapini zo'rg'a gapiradiyu bu qanaqa o'g'lan biror erkakman bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozir siz nima qilmoqchisiz? Unga yordam berasizmi? Yordam, bu qiz borku juda ham ahvoli og'irda, qarang, bu o'zini shaharida ham og'irligi bilan qarangda, og'ir yuribdi. Og'irligi nimada bilasizmi? O'sha mahalladagi xotin-qizlar, tumandagi xotin-qizlar qo'mitalari borku. Ha. Umuman bunga yordam bermaganda, buni laborat xonasidan chiqarib yuborib, ularning tarafiga uni berib yotdi. Hattoki maktabgacha shunday qilgan. Bu o'sha xotinga o'sha ishi hammasi. Ular buni isbot etib beranmaydi ham, sudda ham aytib, tuhmatga qolib ketasan deb. Ular faqat shu gapni aytibdi, isboti yo'q, quruq gap. Shuncha tuhmat bo'lganini mana ko'zingiz yetyapti, lekin sudlar
ularda foydasiga halqa beryaptida, shuni ko'ryapsizmi? Ha, shu boyaqi betayam qo'mitalarning xulosasiga o'xshasan qilyaptida. Boyaqlar o'rganmay chiqma. Bu yerda mana Jahongir degan bolaga ham to'g'mat uyushtirilyapti, to'g'rimi? Qaysi Jahongir? Amakisini o'sha. Ha, ha, ha. Endi shoman bo'lgan, shoman ko'rdi degan gap bo'lyapti. U qanaqa unga nisbatan? Nisbatan ham to'g'mat. Yana bitta gapni sizga aytolganmi, yo'qmi bu qiz? Bilmayman, juda ham bu qiz uchun og'ir bu gaplarni aytish, o'zini farzand ko'rishida. Qarang, bu juda ham og'ir, ha. Qizchasini ham eshitib qopti, qizchasini ham o'sha qaynatasi, otasi, o'sha qizchani katta otasi. O masala ham sudda ko'tarildi, fuqarolik sudida. Otasi shu darajaga borganmisiz dedi, u inkor etyapti. Qizdan ham so'raldi. Qiz ham inkor etyapti. Yo'q, unaqa bo'lmagan, bu dada onam gapi deyaptida. Balki qo'rqitilgan bo'lishi mumkin. Ha, u juda ham isbot qilish u narsani qiyin masala. Uni bir asosiy bir dalil bo'lmasa, ularga gaplarni isbot qilish qiyin. Chunki boya qizi ham inkor etyapti, u otasi vobshe bu menga nisbatan haqorat deb turibdi ular. Qarang, siz mana juda ham yaxshi odamga o'xshaysiz. Mana advokatsiz eng odamlarni hayotini eng anaqa nima deydi, hayajonli nimalariga guvoh bo'lib turib, guvoh bo'lasiz har doim. Yordam berishga harakat qilyapmiz oxirigacha. Mana sudlarga nima demoqchi bo'lardingiz agar sudlarga mana shu qiz hayoti to'g'risida? Ikkingizga. Yo'q, sudlar endi yo'q, qarang, men endi u tomonni u o'zi aytadi. Men aytganman, sudda agar o'zim fikrim o'rin qo'lida shikoyat berilgan. Shu shikoyatda men fikrimni bilaverasiz. Men u bolalarning o'sha bittasi hali 10 yoshga yetmagan, haligi o'g'li. U onasi bilan bo'lishi shart 10 yoshgacha. Endi shunga yana bir qizini qo'shib bersa, qat'iy ikkitasini olsa ma'qul bo'ladi deb turibman. Endi men bolani berasan deb turibman, chunki 10 yoshgacha bo'lgan bolalar onaman bo'lishi kerak. 10 yoshdan keyingina uni sudda so'raydi ularni, kimman bo'lasan, nima qilasan degan. Tushundingizmi? Shuni bolalardan bunga ayirish maqsad shu. Endi bir katta, o'shaning uchun endi hozir ko'ryapmiz, sudi boyagi xulosalardan olsa oxirgi nuqtaga kelamiz, ana shu yerda masala yechiladi. Qachon yechim yechiladi bu narsani? Yechim endi sud ko'rilganda, hali sud belgilaydi, shunda yechim bo'ladi. Sud qachon bo'ladi bu sud? Beradi sizga, qarang, ikki oyga yetmaydimi shu narsa, yo yetadimi? Qoidan oshadi. Yo, ikki oy emas, o'zi vaqti keldi, ko'rish kerak. Bir oy ichida endi xulosani uzog'ima bir oyda beribdi. Endi ko'rib qoladi, bu hafta bo'lmasa yana hafta ko'radi ishni. Xabar kelib qoladi. Sizga xabarlashadi, telefon nomerlarini beradi, adresini aytadi. Katta rahmat. Ha, bo'ldi. Agar siz bu yoqqa qarang, siz bo'ladigan bo'lsangiz, bu yoqqa shuni boya qizlar qo'mitalari bor-ku mahalla. Ha, tushundim. Mahalla, ha, viloyat hokim, tuman hokimliklari bilan borib bir savol javob qiling. Nimaga bunday deb borib o'rganmay turib bunday deryapsan deb so'rovni ko'taring, buni himoya qilmayapti ular. Umuman mahalla xotin-qizlari o'zidan so'radingiz, rayonga borchi chiqarib yuborgan. Himoya qilmayapti ular. Ular buni himoya qilish kerak, to'rtta farzandni tug'ib qo'yibdi bu axir bu. Qarang, bolalarni siz ko'taring, ha. Bu O'zbekistonda o'zida yashab, mana bolalari ham bolasiz qolyapti, ham ko'chada qolyapti, ham admin tushuntiryapti. Bu qanchalik nohaqlik, qanchalik. Ana shu masalalarni endi siz ham o'zingiz yaxshi birgalikda siz ham bir ko'taring. Bu yerda biz sud o'zi janjal qilib, bu qancha buni haqini ko'tarib, mana shu darajaga buyurib keldik. Ertaga agar buyurib bo'lmasa, olishgacha chiqamiz bu masala bo'yicha. Nasib bo'lsa yaxshi tomonga o'zgaradi, yog'li tushadi bu qizga ham nasib bo'lsa. Yo'q, bo'lish kerak, bu mumkin emas, bo'lish kerak. Tushundingizmi? Tushundim. Ha. Bo'pti, tollashamiz, u boya qarorni so'rayapti, sizga so'raganda. Ha, katta rahmat, siz ham kuchli bo'ling, yana ham harakat qiling shu qiz uchun. Ha, sizga ham lekin. Men juda ham bu yoqqa ezilib, ichim ochib yotdi, juda ham u mumkin emas deyapman, bechorani. Holini ko'rib o'zim qiynalib ketyapman. Ha, to'g'ri aytdingiz. Bo'ldi, yordamni qilamiz biz, bo'ptimi? Bo'pti, rahmat. Mayli, sog' bo'ling.